Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Messiga oltin butsa topshirildi. Barselona hujumchisi Lionel Messi faoliyatidagi 6-chi oltin butsani oldi. O'tgan mavsumda u 36 ta gol bilan Yevropaning eng yaxshi to'purari bo'lgan edi. Messi oltin butsalari soni bo'yicha peshqadamlik qilmoqda. Uning eng yaqin ta'qibchisi Cristiano Ronaldo 4 marta bu sovrinni qo'lga kiritgan. Argentinalik futbolchi 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2016, 2017 va 2018 yil mavsumlarida ham oltin butsa sohibi bo'lgan. JC 2022 saralashi doirasidagi Singapur O'zbekiston uchrashuvidan so'ng bahsda dubl qayd etgan Eldor Shomurodov terma jamoadagi 39-chi uchrashuvida 15 va 16-chi gollarini urdi. Eldor gol urish borasida terma jamoaning sobiq hujumchisi Jafar Irsmetovdan oshib ketdi.